Kobalt mashina 400 km yurgan. Zavoddan chiqqaniga mana 3 kun bo'ldi. Klient arqa kalonka ishlamayapti ular. Shunday ochiqdi mana. Kalonka yo'q ekan. 3 teshikda bor. Kalonka qo'ying ular zavodda uxlab qolganmi? Mana shogirdlar hayron. Kalonka yo'qligiga. O'zbekistondan Rossiya shaharlariga ketmoqchi bo'lsangiz, Alex aviakassalariga charter reyslar uchun bilet olishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz: +998 91 283 87 59, +998 99 978 2259, +7 969 737 9009. Qrimdagi o'zbekistonlik 14 yilga qamaldi. Qrim orqali Suriyaga ketishni niyat qilgan 2 nafar O'zbekiston fuqarosi Feruz Habibov va Jasur Mahmudov qamaldi. Rossiyaning Janubiy okrug harbiy sudi ma'lumotiga ko'ra, ular Yaqin Sharqdagi terrorchilar safiga qo'shilishni maqsad qilgan. Qayd etilishicha, 2019-yilda sudlanuvchilar Simferopolda bo'lganlarida Jabhat an-Nusra terrorchilik tashkilotiga qo'shilishga va uning Suriya Arab Respublikasidagi faoliyatida ishtirok etishga kelishib olgan. O'zlarining rejalarini amalga oshirish uchun 2020 yil mart oyida Simferopolda sudlanuvchilar kamuflyaj forma va dori darmonlarni, shuningdek, yakunda Suriya Arab Respublikasiga yetib olish uchun Krasnodardan Tbilisiga avtobus chiptalarini va Tbilisidan Istanbulga samolyot chiptalarini sotib olgan. Ular huquq-tartibot organi xodimlari tomonidan joriy yilning 26 mart kuni Simferopolda ushlangan. Ulardan biriga nisbatan Rossiya jinoyat kodeksining 205 5 moddasi 2 qismi bilan, ikkinchisiga shu va 205 1 moddaning 1-1 qismi bilan jinoyat ishi ochilgan. Sudlanuvchilarning biri 5, ikkinchisi 9 yilga qamalgan. Jazoni qat'iy tartibdagi koloniyada o'tashi belgilangan. Ularning ikkisi ham jazoning 1 yilini qamoqda o'tkazadi. Navoiyda shamol elektr stansiyasi quriladi. Prezident qarori. Navoiy viloyatida quvvati 500 megavatgacha bo'lgan shamol elektr stansiyasini qurish investitsiya loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, hukumat nomidan Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, Birlashgan Arab Amirligining Abu Dhabi kompaniyasi, investor va mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi shamol Zarafshon Energy xorijiy korxonasi o'rtasida investitsiya shart nomasi tasdiqlandi. Qaror bilan O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati va loyiha kompaniyasi o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar natijasida imzolangan elektr energiyasini sotib olish to'g'risidagi bitim ma'qullandi. Shunga ko'ra, investitsiya shartnomasi va elektr energiyasini sotib olish to'g'risidagi bitimning amal qilish muddati davomida elektr energiyasini sotib olish uchun xorijiy valyutada denominatsiyalangan qat'iy tarif o'rnatiladi. Eslatib o'tamiz, 2019 yil 20 martda investor bilan O'zbekistonda umumiy quvvati 500 MW bo'lgan shamol elektr stansiyasini loyihalash, moliyalashtirish, qurish va ekspluatatsiya qilish loyihasini birgalikda amalga oshirish bo'yicha bitim imzolangan. Turkiya Tog'li Qorabog'ga harbiylarini yubordi. Turkiya Tog'li Qorabog'dagi vaziyatni nazorat qilish markazi qurish bo'yicha kelishuv doirasida Ozarbayjonga 60 harbiysini jo'natdi. Bu haqda Milliy mudofaa vaziri Xulusi Akar ma'lum qildi. Hozirda personalimizdan 60 kishi Ozarbayjonga jo'natildi. Uch tomon o'rtasida markaz qurish bo'yicha barcha kelishuvlarga erishilgan. Faqatgina qurilishga, personalni joylashtirishga taalluqli bir qator masalalarni hal qilish qolmoqda. Odamlarimiz u yerda ruslar bilan birga ishlashadi. Ularning hududda qolishlari muddati borasida Rossiya tomon bilan gaplashamiz, degan vazir. Akarning so'zlariga ko'ra, ishlarni turk va rus generallari hamkorlikda boshqarib boradi. Shuningdek, Tog'li Qorabog'da yer shu ortidan rossiyalik harbiylardan tashqari Turkiya qurolli kuchlarining 30dan 60gacha vakili kuzatuv olib boradi. Ular ruslar bilan birga o't ochishni to'xtatish rejimining ta'minlanishi uchun barcha zarur ishni amalga oshiradi. Ma'lumot o'rnida, joriy yilning 9 noyabr kuni Rossiya va Ozarbayjon prezidentlari Vladimir Putin, Ilhom Aliyev va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Tog'li Qorabog'dagi harbiy harakatlarni to'liq to'xtatish to'g'risidagi qo'shma bayonotni imzolagan. Armaniston aholisi ushbu shartnomani mag'lubiyatni tan olish sifatida qabul qilib, bosh vazir Nikol Pashinyanning iste'fosini talab qilgan. Buxoroda yo'lda ketayotgan Jiguli'ning gaz baloni portladi.
Ijtimoiy tarmoqda Buxoroda Jigulining gaz baloni portladi sarlavhasi ostida video tarqaldi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, joriy yilning 22 dekabr kuni soat 17:30 da Buxoro viloyati Buxoro shahar Ibn Sino ko'chasida haydovchi 1971-yilda tug'ilgan fuqaro Vaz 2163 rusumli avtomobilni boshqarayotib, Dilkusho kesishmasiga yetgan vaqtida transport vositasining gaz balonida chaqnash sodir bo'lgan. Haydovchi shifoxonaga olib ketilgan. Mazkur hodisa yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, chaqnash sabablariga aniqlik kiritilmoqda. Fransiyada otishma natijasida 3 nafar jandarm o'ldirildi. Fransiya markazidagi Puy-de-Dôme departamentida yuz bergan otishma natijasida 3 nafar jandarm halok bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, otishmani 48 yoshli erkak boshlagan. Jandarmlar ikki qishloqdagi ayol tomonidan eri unga nisbatan kuch ishlatayotgani to'g'risidagi so'rov bo'lgan uchun kelgan edi. Jandarmlar kelganda erkak ularga qarata o'q uza boshlagan. Bu ham yetmaganidek, u o'z uyiga o't qo'yib yuborgan. Askarlar Amber Rotas vakillari bo'lgan. Hodisada yana bir nafar jandarm jarohatlangani aytilyapti. U Amber shifoxonasiga yotqizilgan. Putin sobiq prezidentlarni kafolatlovchi qonunni imzoladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin sobiq davlat rahbarlari va ularning oilalarini kafolatlovchi qonunni imzolagan. Ushbu qonun Rossiya Federatsiyasi konstitutsiyasiga kiritilgan o'zgartirishlarni amalga kiritish doirasida qabul qilingan. Putin imzolagan qonun sobiq prezidentni jinoiy va ma'muriy javobgarlikka tortish, qo'lga olish, hibsda tutib turish, tintuv o'tkazish, so'roqqa tutish va shaxsiy tekshiruvdan o'tkazish kabi xatti-harakatlardan himoyalaydi. Daxlsizlik ushbu qonunga muvofiq sobiq prezidentning yashash va xizmat binolari, boshqa mulklari, aloqa vositalari, transport va hujjatlarga tatbiq etiladi. Ushbu qonun sobiq prezidentning daxlsizligi bekor qilinishi tartibini ham belgilab beradi, deyiladi xabarda. Ushbu qarorni federatsiya kengashi qabul qilishi mumkin ekan. O'shanda ham sobiq davlat rahbari davlatga xoinlik qilganlikda yoki boshqa og'ir jinoyatlarda ayblanayotgan bo'lsa. Abu Dabi o'zbekistonlik sayyohlar uchun karantin cheklovlarini yengillashtirdi. Abu Dabi xorijiy sayyohlarning amirlikka kirish qoidalarini qayta ko'rib chiqib, 24 dekabrdan pandemiya sabab joriy qilingan ba'zi cheklovlar bekor qilinishini bildirdi. Birinchi o'rinda yashil ro'yxatdagi davlatlardan kelgan sayyohlar 2 hafta karantinda o'tirishdan ozod qilinadi. Gap Avstraliya, Bruney, Vietnam, Gretsiya, Grenlandiya, Gonkong, Xitoy, Mavritaniya, Malayziya, Yangi Zelandiya, Saudiya Arabistoni, Singapur, Tojikiston, Tayvan, Tailand, O'zbekiston haqida ketyapti. Bu ro'yxatda yo'q davlatdan keluvchilar uchun karantin muddati 10 kunga qisqartirildi. Barcha sayyohlar amirlikka kirish uchun 96 soatdan oshmagan vaqt ichida topshirilgan manfiy test taqdim qilishlari va u yerda yana bitta test topshirishlari lozim. Bundan tashqari bir necha kundan keyin ular yana bitta test topshirishi kerak bo'ladi. Amirlikda uzoqroq qoladigan xorijliklarning takroriy test topshirish muddati ham qayta ko'rib chiqildi. Avval 4-chi va 8-chi kunlarda test topshirish kerak bo'lgan bo'lsa, endilikda buni 6-chi va 8-chi kunlarda amalga oshirish mumkin. Davlatlarning sinflarga ajratilishi har 2 haftada ko'rib chiqiladi. Shu bilan birga Abu Dabi Birlashgan Arab Amirligining boshqa amirliklardan keluvchilar uchun testning amal qilishi va uning takroriy topshirilishi muddatlari bilan bog'liq cheklovlarni yengillashtirgan. Bundan tashqari savdo va ko'ngilochar markazlar, restoranlar va bolalar bog'chalariga qo'yiladigan sanitar talablar yangilangan. Xorijliklarning kirishi uchun Abu Dabidagi boshqa qoidalar amal qiluvchi, Dubay Amirligida esa 23 dekabrdan koronavirusga qarshi bepul emlash boshlanadi. Birlashgan Arab Amirligida pandemiya boshidan beri 195 mingdan ko'proq kasallanish holati qayd etilgan. Bu vaqt ichida koronavirusdan 642 kishi vafot etgan. Ayni vaqtda mamlakatda 23.8 ming kishi virusdan davolanmoqda.